Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi dasturlarimizdan behining foydali xususiyatlari haqida xabar topgan edingiz. Ushbu dasturimizda behidan kosmetologiyada foydalanish yo'llarini sizlarga aytib o'tamiz. Demak, behining bir bo'lagini qirg'ichdan o'tkazib, hosil bo'lgan sharbati bilan yuz terisini artingda 15 daqiqadan so'ng iliq suvda chaying. Bu mevali losyon yuz terisining ortiqcha yog'lanishiga yo'l qo'ymaydi. Qirg'ichdan chiqarilgan behi bo'tqasidan husnbuzarni yo'q qilishda foydalanish mumkin. Buning uchun meva bo'tqasi namlangan yuz terisiga tekis surtilib, 15 daqiqadan so'ng iliq suvda chayiladi. Bir dona tuxum oqini ko'pirtirib, teng miqdorda behi sharbati, adekalon va kamfora spirti bilan aralashtirib, yuz terisini artiladi. 15 daqiqadan so'ng iliq suvda chayiladi. Bunday niqob yuz terisini oqartirish va turli toshmalardan xoli bo'lishda qo'llaniladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.